Endi kısaca bir tahlil yürgizip bakaylı vatandaşlarım, tahlil. Bu dünya köz tikkan jungo. Bütün dünya köz tikkan jungo. Amerika iki devlet başları söhbeti Washington'da ahırlaştı. İki devlet söhbeti yani iki devlet rehberleri söhbeti doğrusu yakı matbuatlarda yakı torbetlerde konkret bir parçaya makale yakı haber yazılmadı. Erişkinimiz şu oldu ki, eğer Jungo Amerika bilen hemkarlaşmakçı boludu iken, aldı bilen o'ttirdiki ihtilaflarını hal qilib hemkarlaşıqı boludu. Deydiğen bir siyasi hukum o'ttirigi çıktı. Emdilikte Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Mahkemesi Asiya İşleri bo'yicha yordamchi davlat ishlar katibi Daniel Russell efendi Amerika Jungo'nun o'zaro munosabatlarida intayin ko'p sürkülüş noktaları mavjud. Bu sürkülüş noktalarını ikki taraf bevosita o'ttirib qo'yish kerak. Boshqacha aytganda ikki davlat o'ttirisidagi ixtiloflarni hozir jur'atli holda ochiq oshkorlash kerak deb ko'rsatdi. Bu nuqta intayin muhim nuqta janob vatandoshim. Ikki davlat o'ttirish ixtilof zoti emas. Buni ochiq oshkor holda o'ttirib qo'yish bu katta gap vatandoshim. Amerika Jungo iki devlet rehberlerinin Washington söhbetinde qo'lga keltirilgan natijalar iki devletning buningdan keyingi munosabatlar tadrijiy holda o'ttiriga chiqishi mumkin. Qo'lga keltirilgan natijalarning konkret taraflari nima? Bu taraf hozircha bizga qarang'u. Lekin umumiy kayfiyatdan qaraganda bu qatimqi suhbat jiddiy, keskin elib berilgandek ve iki devlet o'ttirisidagi ixtiloflarni bevosita o'ttirga qo'ygandek ko'rinyapti. İki devlet söhbetida qo'lga keltirilgan natijalar balki oldimizdagi 2 ay ichida yoki 3 ay ichida asta-asta o'ttirga chiqishi mumkin.